Güllenova. Rio. Assalomu alaykum, hammaga O'zbekiston do'stlar, sizlarga mendan Fron ayni vaqtda hozir Rio de Janeiroga qaytib keldim. Oldingi vlogdagilar so'rashdi, nimaga siz Rio deb turib, Iso alayhissalom haykalini ko'rganda bormadingiz? Shuncha mana birinchi o'rinda shu haykalni ko'rganda keldik. Yana bir eng qiziq tomoni, bugun Rioga meni ko'rgani Sara kelgan. Assalomu alaykum hammaga. O'rganib bo'pti ancha. Rio de Janeiro ko'chkalari. Okay, my ticket. Ticket. Thank you. Obrigado. Shado. Love. Oh yeah. Iso alayhissalom haykaliga kirish 30 mahalliy pul degan. Hello. Hello. Tabiat go'zalligini qarang. Yuqoridan ko'rilganda juda ham go'zal. Shu stadionda stadionlar bormi? Maracana stadioni. Mana nihoyat yetib keldik mana orqa tomoni. Ana oldidan ko'rinishi shunaqa holat bo'lar ekan mana. Qani endi shunaqa qilib rasmga olib qo'yishsa mana qaranglar. Oho. Qani rasmga olyapti. Bulutlar shunaqangi tez yuribdiki, xuddi haykal qulab tushayotganga o'xshaydi. Opani qaranglar. Rasa-rasin qolar ekan. You should take my photo like this. Bu yerda mana butun Rioni ko'rinishini ko'rsanglar bo'lar ekan. Bu tomonlarda mana sohillar, ulkan cho'qqilar. Mana shu joylar favela deb nomlanadi. Bu ust qurilgan uylar to'plami, mahalla xullas. Juda ham xavfli hisoblanar ekan. Ho, do'stlarim. Siz tanishtirgan bo'lsanglar, biz karnaval joyiga ketib keldik. Bu yerda karnaval bo'lar ekan. Orqada kiyimlar shu yerda beriladi ekan. Ko'rib turibsizlar, orqada kiyimlar turibdi, karnaval kiyimlari. Bularni hammasini hozir ko'ramiz. Kukulni teatrlar ishlaydiganlar. Okay. Sai sai. Bu do'pni ustidan. Oy. Say something. How do you feel in this? Not complete. Huh? Not complete. You like it? Not complete, don't kiss. Ajoyib lekin juda ham zo'r. Braziliyaga kelsanglar, aynan Rio de Janeiroga kelsanglar, yana bitta ko'rishinglar shart bo'lgan joylardan bittasi bu zinalar. This is, you remember exactly, it looks like a place where I smoke shisha. Yeah. Looks like that place, and then there is a mosque. So that's the place. Boburga o'xshab turibdi. Ot mingan. Shu Bobur bo'lsa kerak menimcha. Do'stlarim, biz nimagadir O'zbekistonni topolmadik. What about you? Did you find Morocco? But I found some neighbors, Tunis. Yana bir bor
shu muammoga duchor keldik hozir Sara bilan. Bu Argentinada go'sht yomaganimdek, bu yerda ham go'sht yomayman ekan, lekin ularning asosiy sevimli taomlari bu albatta mol go'shtidan steak va barbekyular. Men buni yomaganim uchun hozir baliq uni ko'ramiz, baliqqa. Ichimliklar. Yaxshi ham Braziliyada yaponlar ko'p, mana yaponlarda ovqatlari bor ekan bu yerda. Ya'ni baliq. Thank you. By the way, this one, I really like this. Yeah, you tried it before? Yeah. Fish? Yeah. Happy fish? Sorry. Kameraga anchadan beri gapirmaganim bilinib turibdi, chunki bitta vaqt o'tib ketdi do'stlarim. Chunki nimalar deyapman? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xullas. Kameraga gapirmaganimga ancha bo'pti, lekin iloji boricha qo'lni tushirib gapiradi-yu, qo'lni tushirib gapirish kerak. Xo'p. Choy ichib yuborish kerakmi-kana, nima demadik? Hozir ko'rgan videolar, undagi sarguzashtlar, sayohatlar va voqealarga hozirgi vaqt bilan hisob-kitob qiladigan bo'lsak, 1 oy bo'ldi. 1 oy o'tdi. Shu videoda ko'rib turgan bo'lsangiz, 8 kilo edim. Hozir 82 kiloman. Ya'ni yurishni boshladim. YouTube'ga uzoq muddat video qo'ymayotganligim sababi ham aynan shunda, chunki yugurish sporti bilan kuchliroq shug'ullandim. Hozirgi ko'rgan videolar bundan bir qancha muddat oldin qo'yilgan videolarimdan biri bo'lgan. Bilasizlar, doimiy sayohatlamas, sayohat davomida o'ziga yarasha qiyinchiliklari bor, ko'proq vaqt tez oladi va bunga qo'shimcha sifatida menda hozir yangi hobby paydo bo'ldi, ya'ni yugurish. Hozir bekka chiqarish mumkin, turli shaharlarda, turli mamlakatlarda ko'proq yugurishga harakat qilyapman va videoda ko'rgan bo'lsanglar, oldin 88 kilo edim, hozir 82 kiloga, 6 kiloga vazn tashadim, deydimi? Tashadim. Vazn. So'nggi o'zgarishlar haqida sizlarga rahmat aytmoqchiman, ya'ni 27 ming bo'lgan edi qo'yilgan oxirgi videoyim, hozirgi vaqtga kelib Braziliyada olingan videom 60 mingtadan ko'p ko'ringan va shu hisobda 2000 ga yaqin yangi tezichilar qo'shilgan. Biz hozir 29 mingdan oshdik. Yaqinda 30 mingta bo'lamiz va bunaqa sonlar ko'payishi kelajakda davom etadigan umiddaman. Aytib o'tishim kerak, shunaqa uzoq muddat davomida, ya'ni 2 hafta davomida video qo'ymaganimdan keyin ham aynan shu sahifani muxlislari sifatida doimiy bu yerda meni kuzatib borayotganingizlarga hammaga kattakon rahmat. Ko'p muddat kutib qolyapsizlar. Buning uchun uzr so'rayman, lekin to'g'ri tushunasizlar degan umiddaman. Bu sayohatlar tufayli va shaxsiy ish, shaxsiy hayot va albatta shu yangi hobby aytib o'tganimdek, o'z vaqtimni ko'proq o'zimga nisbatan ishlatishga harakat qildim va ko'rib turganingizdek, ko'proq kitob o'qidim, ko'proq yugurdim. Bu albatta o'zim uchun foydali va sizlar uchun ham qanaqadir holatda motivatsiya bo'ladi degan umiddaman. Agar siz meni Instagram sahifamni doim kuzatib borsanglar, buni ko'rgan bo'lishingiz kerak. Shu orada Instagram sahifamni eslatib o'taman. Instagram sahifam tzil, ya'ni t choy zil, tzil, ya'ni eski tzil va 27 son hozirga chiqarib qo'yaman va meni follow qilasizlar degan umiddaman. Yaqinda bir juda ham yaqin insonlarimdan biri, yaqin akam Bekzod, ya'ni Beksizlar uni Bek Olimjon sifatida taniysizlar. Bek Olimjon tomonidan qo'yilgan postda aytib o'tildi, ya'ni Instagramda kimni kuzatayotganingiz sizga juda ham muhim o'rin tutadi. Shuning uchun albatta bu majburiy emas, boshqa narsa emas, so'rash emas. Sayohatlarga qiziqsanglar, sayohatlar davomida olinadigan har xil chiroyli manzaralarga va albatta bunda o'zimizning milliyligimizni ko'rish istasanglar, Instagram sahifamga obuna bo'lishingiz mumkin bo'ladi. Har yil boshida juda ham ko'p insonlar amalga oshiradigan narsa bu 1-yanvar sanasida yoki 31-dekabr sanasida ular o'zlariga yangi maqsadlar qo'yadi oldiga, ya'ni men bu yil yaxshi sport bilan shug'ullanaman yoki bu yil men buncha kitob o'qib tugataman. Xuddi shunaqa maqsadlarni men ham oldimga qo'yganman. Bulardan biri albatta YouTube tarmog'ida 100 mingdan ko'proq o'zini oilasiga ega bo'lish, ya'ni bu sizlar tezichilar bilan birgalikda 100 mingta obunachi qilish. Agar siz doimiy videolarim kuzatib borsangiz, sizga videolarim yoqsa, albatta like kunopkasini bosib qo'yishni unutmaymiz. Undan tashqari holatlarda esa obuna bo'lish kunopkasi bor, bu kunopkani albatta
Mendan bugun sizdan bugun. Ya'ni bizda hozir videolar ishlanadi. Biz bilasiz, bundan bir tiyin foyda qilmaymiz. Sayohat davomida sayohatlarimiz sizlar bilan ulashamiz. Sizlardan qilinadigan narsa albatta bunga e'tibor. E'tiborlar juda katta hurmat qilaman. Undan tashqari holatda esa obuna bo'lish knopkasi. Knopkani bosib qo'yamiz va tezroq oilamizni, bizning armiyamizni, 100 mingtadan ko'proq insonga chiqarishga harakat qilamiz. Bundan keyingi qo'yiladigan video ham juda ham qiziq. Bu Yangi Zelandiyadagi safari to'g'risida. O'ylab qarasam, Yangi Zelandiyada vlog olgan ekanman. Men bundan ancha oldin, ya'ni bu videolarim 1.5 yil oldin, ya'ni birinchi qo'yilgan vloglar tomonidan hozir qo'yishimiz mumkin. Ikkinchi vlogni mana hozir yangi holatida, bundan keyingi vlogda ko'rasizlar. Kecha 1-avgust edi, yana bir bor eslatib o'tamiz, imtihonlar topshirildi va ham abituriyentlarga yaxshi baho olishlarini tilab qolaman. Bugun juma, shuning uchun juma muborak deb aytaman o'taman. Xo'sh, nima esdan chiqdi? Menimcha hamma gapni aytdim. Obuna bo'lishni yana bir eslatib o'tish kerak, chunki esdan chiqib qolgan bo'lishi mumkin. Obuna bo'ling. Obuna bo'ling. Sayohatlarimiz davom etadi, sizlar bilan yana chiqib olishamiz.